доктор. Вообще зору. Umuman tanimaydigan qilib qo'yibsiz. Tuqqan onam ham tanimasa kerak. Ovozlarimgacha o'zgartirib tashlabsiz, doktor. Вообще, voy, vashi krasavchik bo'lib qolman. Ana endi Instagram ochaman-da, bloger bo'lib ketaman. Doktor. O'rta doktor. Kim edi u? Tanimadim. Rostdan tanimadingizmi? Yo'q. Axir u bizni terma jamoamizning bosh murabbiyi Vadim Abramov-ku. Tanimaganim qarang. Aytgancha 11 ta bola turibdi. Kim ular? Ha, ular qolgan futbolchilarimiz. Ular ham ko'chada yura olmayapti-yu. Ayting, bitta-bitta kirsin, ularni ham operatsiya qilamiz.